Hurmatli yurtdoshlar, ko'rib turganlaringizdek xonadonimiz bo'ladi. Liftlarimiz ishlab turibdi. Кирпичный дом bo'ladi. Bismillahir rohmanir rohim. Xonadonimizga kiramiz. Kirgan yerimiz, bellarimiz, oyoq telarimiz kafel, теплый пол bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek remontlari ajoyib chiroyli deb remont etilgan. Yana kirgan yerimizni ko'rganlaringizdek chiroyli bo'lib turibdi. Bu yerimiz так. Детский спальня miz bo'ladi. Bu narsalar qo'yilgan, ko'rib turganlaringizdek ajoyib bo'lib turibdi yana. Mebellari bor. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Yevro remontdan chiqib ajoyib bo'lib turibdi. Bu yerimizda ham pardalari yaxshisidan qo'yilgan, konditsionerlaring chiroylisidan, yaxshisidan qo'yilgan, hurmatli yurtdoshlar. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Так. Отопления lari bor, gaz, свет, suvdan muammosi yo'q bu yerni. Bu yerimiz так, санузел imiz, ko'rib turganlaringizdek kiyim mashinalari, hamma narsalari bor, sharoitlari. Bu yerimiz esa kattalarni спальня si bo'ladi. Pardalar qo'yilgan, bu narsalar joyida qo'yilgan. Спальня si ham yine ajoyibundan, yaxshisidan qo'yilgan. Shkaflari zo'ridan qo'yilgan. Joyimiz ajoyib, zo'r etib remont etilgan. Bu yerimiz tualetimiz bo'ladi. Tualet vanna alohida. Urdu universiteti yonidan bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimiz кухня miz bo'ladi. Кухня miz ham chiroyli etib remont etilib turibdi. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas, аккуратный, chiroyli bo'lib turibdi. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Manzili Urdu universitetining yonida bo'ladi. 7 этаж li дом ni 5 qavatida bo'ladi. Narxini kelsak, 70 ming dollar, kelishib beriladi.